Assalomu alaykum, bizni YouTube'da tomosha qilib turgan hurmatli tomoshabin tengdoshim. Iltimos, videoroliklar kengroq tarqalishi, boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun o'z hissangizni qo'shgan holda like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Zero yaxshilikni faqatgina yaxshilargina tarqata oladi. Orangizda odam o'ldirgan qotil bormi deb so'rabdi. Hech kimdan sado chiqmagach, u gunohkorlardan hayotlik chog'ida qanday gunoh ishlar qilganliklari haqida birma-bir so'ray boshlabdi. Ammo ularning bergan javoblaridan shaytonning ko'ngli to'lmay, hech qaysi gunohkorni jahannam to'ridagi so'nggi bo'sh o'ringa tashlashni lozim ko'rmabdi. Shu payt shaytonning nigohi gunohlarga qo'shilmay bir chekkada sukut saqlab turgan odamga tushib, unga ham o'sha savolni beribdi. Sen nima gunoh qilgansanki bu yerdasan? Men hech qanday gunoh ish qilmaganman, debdi haligi kishi. Hayotligimda juda yaxshi odam edim. Birovlarni noo'rin ranjitmadim, hech kimning haqqiga xiyonat qilmadim. Menimcha bu yerga yanglish yuborishdi. Ha, ular meni do'zaxga adashib yuborishgan, debdi. Bu yerlarda adashishmaydi, dedi shayton qat'iy. Eslab ko'r, har qalay qandaydir gunoh ish qilgan bo'lishing kerak. Odam zoti hayoti davomida qandaydir xatoga yo'l qo'yadi, gunoh ishlar qiladi. Men hech qanday gunoh qilmaganman, deb o'z so'zida turib olibdi yaxshi odam. Hayotida o'z birodarlariga xiyonat qilgan juda ko'p odamlarni ko'rdim, ammo men ular kabi bo'lmadim. Yetimlarning haqqini yeyishganda ularga qo'shilmadim. Atrofimda yomonlik qilishni kasb qilib olgan, o'zgalarga zulm va zug'um qiluvchi qanchadan qancha odamlar bor edi. Men ularga qo'shilmadim. Nafs yo'liga yurmadim. Doimo yolg'iz ibodat bilan mashg'ul bo'ldim. O'ylaymanki, hech qanday gunoh ishga qo'l urmadim. Shuncha gunoh ishlarga guvoh bo'lib turib, nahotki hech narsaga qilmagan bo'lsang, ajablanibdi shayton. Hech narsa qilmaganman, takrorlabdi yaxshi odam. Unda ichkariga marhamat qilsinlar, chunki bu o'ringa sendan munosibrog'ini topa olmayman, debdi shayton va malaylariga uni jahannamning eng tubiga tashlashlarini buyuribdi. Alqissa, gunoh ishlarni qiluvchilargina emas, balki ularning qilmishlarini ko'rib, bilib turib, to'g'ri yo'lga boshlamagan, bu yo'ldan qaytarmagan, o'zini bilib, o'zgalarga beparvolik qilgan kishilar ham birdek gunohkordirlar. Xulosa qilish o'zingizdan yaxshilar.